Mehmonlarimiz, mana biz yangiliklarni olib chiqdik. Ko'rishlari mumkin, xudo xohlasa. Akajon va aka, mana yangiliklarni ko'rishsin bular. Judayam qiziq narsalar olib keldik. Mana 6 kishilik turizmniki akkumulyatorlariga kelsak, akkumulyatorlarimiz 45lik. Akkumulyatorlarni ham mana bemalol ko'rishlari mumkin. 46lik akkumulyatorlardan bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Buni bu narxi juda ham arzon. 1900 dollar deyapmiz. Tushib beriladi. Запаска ballonlarni qarang. Запаска ballonlari juda ham qiziq, juda ham qiziq. Yangiliklar juda ham ko'p keldi. Mana yana ko'rishlari mumkin. Benzinli yangiliklarimiz bor, mana yangiliklar juda ko'p. Skuterlarimiz bor mana. Narxi juda ham arzon. Juda ham Navoiy ko'chasi, tabobat klinikani oldida. Islom Karimov instituti qarasi bo'lsa. Patronlarimiz aksiya narxida ketyapti. Aksiya narxida 1 tonnali, 1,5 tonnali benzinliklar, moshinachalarimiz bor. Bu ko'chada yo'q narsalarimiz bor. Mana Porsche mashinamiz bor, ko'rishlaring mumkin. Narxi 3000 dollar, kami bor, kamaytirib beraman. Yangi benzinliklarimiz chiqdi, mana ko'rishlaring mumkin. Bular yangiliklarimiz juda ham ko'p, serob. Ichkarida skuterlar juda ham ko'p. Скидка narxida 32lik akkumulyatorlarimiz juda ham narxi arzon. 32lik akkumulyatorlarni arzon qilib beryapmiz. Aksiya narxida. Oldin булка non berardik, булка non. Xuddi shunaqa narxda beryapmiz. Xuddi shunaqa narxda. Запчасть lar mana bemalol, servislar bor. Juda ham qiziq, yangiliklar juda ham ko'p, bizni kuzatib turinglar. Yangiliklar juda ham ko'p qo'yamiz. Xudo xohlasa 1,5 tonna so'ragan pol kabinalarimiz ham bor. Polis tugmalari bor mana. Yengil, juda ham hamma bob, cho'ltak bob. Tomlari bor, mana yo'llar qishda salafan bilan o'rab olib, каналёвка qilsa ham bo'laveradi ichida. Ha, aylanib bemalol мороженое пороженный larga chiqib, bemalol ko'rishlari mumkin. Bular narxi 800 dollar. 800 dollar chicha picha o'tib berilaveradi. Chicha chicha o'tib beriladi, chicha chicha. Skuterlar mana yangiliklarimiz keldi. Bular umuman права degan narsa kerak emas. Umuman права degan narsa kerak emas. Shuni olib ketishaveradi, shuni minishaveradi. Shavkat Miromonovich prezidentimiz права ni отмен qilib yuborishdi. Tashladi, yo'qot deyishdi, yo'qot, yo'qot deyishdi. Yangiliklar ko'rasiz. Labo so'raganlarga labolarimiz ham bor. Labo, mashinalarimiz bor, labo. Narxi 1850 dollar. 1850 dollar qilib beraman hali. Hech kim bilan narxi chiqarmagan, hech kim. Benzinliklarimizni ko'ryapsizlarmi, benzinliklarni? Benzinliklarni счёт.